Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videomizda boshlangan bir haftalik ob-havo ma'lumotlarini e'tiboringizga havola etamiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni hamda videoroliklarimizni ko'pchilik uchun manfaatli deb bilsangiz, bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekistonda 25-31 may kunlari ob-havo qanday bo'ladi? Gazeta sharhi. Haftaning ish kunlarida O'zbekistonda sezilarli salqin bo'lishi, seshanba, chorshanba kunlari ko'plab viloyatlarda jala yog'inlari kuzatilishi mumkin. Jumadan hududlarda harorat ko'tarila boshlaydi. Hatto shanba kuni vohada harorat +40 darajagacha yetishi kutilyapti. Ushbu sharh O'zgidrometning qisqa va o'rta muddatli ob-havo prognozlari asosida tuzilgan bo'lib, u bevosita ob-havo prognozi emas. Bu kabi sharhlar ob-havo byurolarining prognozlaridagi raqamlar, hodisalarni oddiy tilda tushuntirish imkonini beradi. Ayrim nuqtalarda O'zgidromet hali taqdim etishga ulgurmagan axborotlar xalqaro ob-havo prognozi markazlarining ma'lumotlari bilan to'ldirilgan. Bu ham prognozlarni sharhlash amaliyotida tasdiqlangan samarali usuldir. Joriy hafta boshlarida salqinroq ob-havo hukmron bo'lib, dushanba kuni Toshkent, vodiy viloyatlari hamda tog'li hududlarda qisqa muddatli jala yog'inlari kuzatiladi. Seshanba, chorshanba kunlari Kaspiy dengizi ustidan Turkmaniston orqali navbatdagi namlik mintaqaga kirib kelib, deyarli barcha viloyatlarga yog'in ulashadi. Keyin esa quruq ob-havo hukmron bo'la boshlaydi. Jumadan qisqa muddat qoluvchi issiq havo oqimining mintaqaga kirib kelishi boshlanadi. Shanba kuni u eng faol bosqichini o'tkazib, yakshanba kunidan yana nam havo oqimlariga o'rin bo'shatadi. Joriy hafta ish kunlari respublika bo'ylab harorat kesimida me'yoriy 5 kunlikni taqdim etishi kutilmoqda. Iqlim o'zgarishi sharoitida maydagi bu kabi me'yoriy kunlar bizga endi biroz salqindek tuyuladi. Xorijiy ob-havo byurosi ma'lumotlarida ham haftaning ish kunlarida o'rtacha 5 kunlik harorat qiymati respublikada me'yoriy va hatto undan 1-2 daraja past bo'lishi keltirilgan. O'zgidrometning hafta kunlari uchun tuzgan prognozlarga ko'ra, dushanba kuni Toshkent, vodiy viloyatlari va tog'larda, seshanba, chorshanba kunlari hamma hududlarda vaqti bilan jadal ko'rinishdagi yomg'ir yog'ishi, payshanba, juma, shanba kunlari quruq bo'lishi keltirilgan. Harorat rejimida esa haftaning dushanbasi janubda +35 daraja, boshqa hududlarda +33, +30 darajagacha issiq bo'lishi, seshanba, chorshanba kunlari mintaqaga namlik kirib kelishi sababli harorat dushanbaga nisbatan sezilarli pasayishi, payshanba ham salqin bo'lishi, juma kunidan harorat asta haqiqiy may so'ngidagi kabi issiq bo'lishini anglashiladi. Quyidagi sutkalik maksimal harorat prognoz xaritasida 30-may shanba kuni Voha va Janub viloyatlarida harorat maksimumi +41 darajagacha isishi mumkinligi keltirilgan. Haftaning ish kunlari nam havo oqimlarining mintaqaga kirib kelish oldi cho'l hududlarida kuchli shamol va ehtimoliy chang to'zonlar ko'tarilishi mumkin. O'zgidrometning boshqa bir axboroti hamda Yevropa o'rta va uzoq muddatli ob-havo prognoz markazining prognozlariga ko'ra, joriy hafta shimol hududlaridan tashqari respublikaning juda katta qismida ancha salqin o'tishi aniq bo'lgan. Yog'ingarchilik kesimida esa janub va vodiy tomonlarda o'tmishdagi may oylari so'nggi haftasiga mos me'yoriy hafta bo'lishi, boshqa hududlarda sezilarli ko'p yomg'ir yog'ishi oydinlashgan. Ayniqsa, bu safar Toshkent viloyatida ko'proq yog'inlar bo'lishi kutilmoqda. Shunday qilib,
joriy hafta boshlari va yakshanba kuni ham ehtimoliy sel suv toshqinlaridan ehtiyot bo'lish kerak. Ayniqsa, Toshkent viloyati tog' va tog' etaklarida kutilayotgan yog'inlar ancha jiddiyroq sel hodisalarini taqdim etishi mumkin. Ushbu maqolaning to'liq shaklini gazeta.uz saytidan o'zingiz batafsil o'qib olishingiz yoki ekranlaringizdagi yozuvlarni sekinlashtirib ham o'qib olishingiz mumkin bo'ladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba gazeta.uz sayti.